Adasi, hamma qaqshab borib ketyapti. Doktorga borib kelmasangiz bo'lmaydi. E, onam chaqirgandi, oldilariga срочный borishim kerak. San скорый chaqirib amallab turgin, keyin man kelaman oldinga. Har doimgidek. Hop, hop. Hop bo'ladi. Hop. Nima bo'ldim, tinchlikmi? Ani yig'ib qo'ygan pulimizni olib chiq. Onamga kerak bo'lib qolibdi, so'radi. Bobur aka, unga uy olmoqchi edik-ku. Qachongacha arendada yashaymiz? Charchab ketmadingizmi? Onam haqida gap ketyapti, tushunyapsanmi? Bor, olib chiq, o'tirma. Har doim shunaqa qilasiz. Ey, onam, sandan ham voz kechaveraman kerak bo'lsa, tushundingmi? San nima, onam telefon qilganlarida ko'tarmading telefoningni? A, oldimda odam bor edi, ko'tara olmadim. Shunchalik muhim insonmi? Onam telefon qilganlarida ham ko'tarmayapsan. Ha, muhim. Hazillashyapsanmi? Kim u? Onam. Ona bitta sizda emas. Manda ham bor. Esingizdan chiqarmang.